Meni o'z holimga qo'ygin. Yana o'yinlaring boshladingmi? Qanaqa o'yin? Chiqib qarang. Jiyanlarim tashlab kelsang ham mayli. O'zim boqib olaman. Qanaqa yuzsiz ayolsan? Endi kelib-kelib bir mardikor ayol menga insof haqida gapirdimi? O'zi senlar haddingdan oshib ketdilaring. Yana yig'laganiga o'ylaymi buni? Hali qilgan ishingizga javob berasiz. Tushundingizmi? Qo'yib qo'yib ketdik. Ketdik, yuring. To'xtagin, shoshmagin. Nima ish qilish kerak? Ha, kelmay ish qilish kerak. Oyda yurish kerak. Ana u kungi yigit-ku. Hormaylar, men barnoni oldiga keluvdim. Hov, kim? Nima gap? Assalomu alaykum. Kungi odam. Valisiga topshirgan. Charchayapmiz. Nima edi? Opa, ming bor uzr. Men sizni oldingizga kechirim so'rash uchun kelgandim. Tushunmovchilik bo'pti. Ayolim uchun ham men kechirim so'rayman, opa. Tillalaringiz topildimi? Ha, topildi. Buni qarang. O'g'ilcham o'yinchoq yuk mashinasini ichiga solib qo'ygan ekan. Hammamiz nonushta qilib o'tirganda bir vaqt o'g'lim mashinasini olib kelib, ichidagilarni hamma narsani to'kib, ayolim ko'rib baqirib yubordi. Xudoga shukr. Hamma tillalar ichida ekan. Shuning uchun yaxshilab qarash kerak edi. To'g'ri. Xudoga shukr. Xudoga shukr, topilibdi-ku. Mehnatingiz halol bo'ldi. Ana ko'rdingmi? Nima degandim senga? Xudoga shukr. Xudoga shukr. Topilmaganda tuhmatga qolardim. Opa. Onam ham sizlarni oldingizda xijolat bo'lib qoldik deb xafa bo'lib qolgandilar. Meni nomimdan ham kechirim so'ragin deb tayinlab yubordilar. Mayli. Xabas topilibdi-ku. Ukajonim, menga qarang. Ayolingizni bir tergab qo'ying. To'g'ri aytyapsiz. O'zi bilan ko'rmasa, qo'li bilan ushamasa, nima qiladi tuhmat qilib? Halol ayolga tuhmat qildi. Shuda? Rostdan hamda? Ayolim homilador payti depressiyaga tushib qolgan. Hozir ham sal narsaga asabiylashadi. Qarang. Emizikli bolam borligi uchun ayolimga ko'ngliga qarab turgandimda. Tavba. Mayli opa, bo'lmasa men boray. Hali uchastka noziriga ham uchrashim kerak edi. Salomat bo'linglar. Ha, qo'ying opa. Nima bo'lsa ham topilibdi-ku, siqilmang. Shuni ayt. Tavba qildim. Shunaqa ham yalqov qurbon. Yatta erkak bo'ladimi? Paketam olib kelgan. Xotini homilador bo'lib, depressiyaga tushib qolganmish. Ha, 5-6 ta tuqqanlar nima bo'ladi? Depressiyaga tushmaydimi ular? Gapirmang opa. Agar men seni o'rningda bo'lganimda uyiga borib olib, menga ruhiy zarba berdinglar deb pul talab qilgan bo'lardim. Qo'ysangchi, Sadbar opa, puli ham qursin. Ikkinchi unaqa odamlarga yo'liqtirmasin, Allohim. Hazillashdim. Boshimizga yana qanaqa savdolar tusharkin. Menga qara, u Feruzaga aytib qo'ygin, boshqa bunaqa odamlarni bizga ro'para qilishmasin. Durusrog'ini. To'g'ri. Yaxshi insonlarni bizga ro'para qilsin. To'ppa to'g'ri. Yaxshi hamki menga bunaqa odamlar uchramapti. Xudo sirasi bunaqa bo'lishini. Shunaqa odamlarga uchrashdi. Qornim ochib ketdi, juda ham seni sabringa besh ketdi. Nonim bor. Bering, opa, shundan gapiring. Shundan gapiring. O'z qornim ochib ketgan. Nima olib kelsam? Ularda hamma narsa topiladi-ya. Har doim sizda narsa bor-a.
Keling xizmat. Menga 6 tuxum bilan bitta non berib yuboring. Hop, hop. Saryog'ingizni kilosi nech pul? 25 ming. Qancha soling? Yo'q, saryog'im bor ekan, esimga tushib qoldi. Shuni o'zini bering. Hop. Nech pul bo'ldi? 10 ming. Pulingiz yamoq ekan, boshqasi yo'qmi? Ha, mayli, bo'laveradi. Marhamat. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sotba Ro'zmetova, sizmisiz? Ha, menman. Opa, iltimos, o'zingiz qo'lga oling. Sizga noxush xabar bor edi. Qanaqa noxush xabar? Siz nega menga sabr tilayapsiz? Tinchlikmi? Eringiz kecha kechqurun davondan kelayotganida mashinasi ag'darilib ketibdi. Nima? Faqat o'zingiz qo'lga oling. O'zi tirikmi? Ha, tirik. Yaxshimi? Lekin ahvoli juda ham og'ir. Hozir ular shifoxonada. Qaysi kasalxonada? Birinchi tibbiy markazda. Men sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Meni erim oldida bitta ayol bo'lish kerak edi. U ayol yaxshimi? Ha, yonida ayol kishi bo'lgan. U o'sha joyni o'zida vafot etgan. Nima? Dadasi. Satbar. Seni ilhaq bo'lib kutayotgandim. Nega bunday bo'ldi? Meni eshit onasi. Men zarnigorni tillalarini sotish uchun birga olib borgandim. Men zarnigorni tillalarini sotdim. U bizni tinch qo'yish uchun oxirgi iltimosini bajargandim, xolos. Nega bunday qildingiz? Endi men Zarnigorni o'g'liga nima deyman? Uning ko'ziga qanday qarayman? Seni shubhaga qo'ymaslik uchun shoshgandim. Bo'ldi. Ko'p gapirmang. O'zingizni qiynamang. Hozir bilan mavrid emas. S-
seni judayam yaxshi ko'raman. Meni kechir Sadbar. Sadbar. Men. Homin, tinchlik xotirjamlik tanishxatligini bersin. Topganlarimizga Xudo baraka bersin. Katta yigit va qizlar bo'lib unib o'singlar. Amin. Allohu akbar. Osh bo'lsin. Rahmat kinoya. Qo'y, yig'ishtirma. O'zim yig'ishtirib olaman. Yo, charchamaganman. Sen ukingni olganda uyga kirib yotinglar. Xo'pmi? Boringlar. Ha, o'tkir. Kinoya. Oyim nega sizga o'xshamaydilar? Siz juda ham yaxshisiz. Men hammasini bilaman. Nimani bilasan? Amakim va oyim sizni doim qappa qilishadi. Ular deb har kun yig'lashingizni bilaman. Voy bolam ey. O'tkir, jonim bolam. Endi sen uchun ham hech qachon yig'lamayman. Faqat menga va'da ber. Kattalarni gapini eshitish yaxshi emas. Tushundingmi? Va'da berasan? Ha. Bo'pti, kennayi va'da beraman. Ya barabca? Hmm. Ano, bir narsa soramoqchi edim da. Nimani? Lyubopitne Varvara nima degani? Nima edi? Ano kuni bittasi, siz Anshu Lyubopitne Varvarasiz desa, rahmat deb ketmanda, tushunmadim. Opcha, sen mana bu burningni hamma joyiga tiqavergani uchun Lyubopitne Varvara deganda seni. Yog'izdan qoni kesdi. Hali ko'raman-ku.
Men ya qara. Ha? Siz zo'r aqlli gap aytaymi? Bo'ldi, siz aqlli gapingizni bilamiz. Bo'l. Lobar opa. Sadbar opam hali yosh ekanlar. İkita bola bilan beva qolish qiyin bo'lsa kerak. O'zingchi. Ering hayot bo'lgani bilan ikkita bola bilan qolding-ku. Otasi tirik bo'lsa-yu, bolalari didorini ko'rmasa. Erim ko'p qamoqda. Menga hozir undan-da qiyin. Chunki qaynona farzandlarimni tortib oldi. O'g'limni qamalishiga sen sababchisan deb. Bolalarimni ham ko'rsatmayapti. Hatto qarindoshlarim ham yuz o'girishdi. Mana endi esa pulim yo'qligi uchun qaynonamga ham indolmayapman. Ha, mayli. Xudo xohlasa ishlab. Hali ko'pgina pul topaman. Pulim ko'p bo'lganda balki qaynonamni ko'nglini olarman. Bitta aqlli fikr keldi. Epcha, jim turing. Menga qarang. Menga qarang, undapcha. Qo'lingizda pul bilan boring. Ko'rasiz, o'sha qaynonangiz indamay sizni kirgizadi. Shuni aytmoqchi edim men ham. Yosh bolani boqish osonmi? Boshqa o'g'illar qachongacha yordam beradi, a? Bir kunichi anshina qilib joniga tegadi-da, ota-onasini olib kelsin deb janjal qiladi. Ko'rasiz. Shunaqa bo'lishi tayin. Chunki erim oilada katta o'g'il. Har doim onasini pul bilan ta'minlab turadigan ham erim edi. Qo'ysin-chi Umida. Nimaga haqqini talab qilib sudga bermaysan? Ha, rostdan ham. O, ana. Bolalaringni ko'rsatmaslikka umuman haqqi yo'q-ku. To'ppa to'g'ri. Shu gapni aytma. Sudga bera olmayman-da, opa. Bir hisobdan qaynonam ham haq. Chunki hammasiga o'zim sababchiman. Ay, noshukurligim. Sabrsizligim tufayli mana erim hozir qamoqda o'tiribdi. Tinchgina hayotimni o'zim buzdim. Oilamni barbod qildim. So'ra qilib fikr aytaymi senga? Boring kistangizni soting Fatima opcha, shunday yedingiz odamni. Boring klient keldi sizga. Voy! To'xta. Menga qarang, og'zingizni ochib o'tirmang. Boring sudga bering. To'g'ri. Lobar opcham to'g'ri aytyapti. O'tirasmi yig'lab, ko'z yosh qilib. Qachon qarama yig'laydi, bo'ldi qiling-e. Bo'ldi. Yig'lash uchun yaralganmisiz? Ushlagan joyingizni yuvib olmaysizmi? Ha! Klient qanday klient? Va kimang boring, ikkinchisi keladi hozir. Kelyapti. Voy, senga qancha tarbiya bersam ham o'zgarmaysan. Qo'y, nima qilasan? Menga qarayapti. Bilan yaxshilab gaplasha olmasak bo'lmaydi. Stangiz toting. Qo'y. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nasib. Voy, asal qizimi, onasini qizi ko'rdingizmi? Juda ham aqlliydi, meni qizim. Qizim meni. Ol. Maktabga chiqadigan payting kelib qoldi. Bir oydan keyin maktabga ham chiqamiz, ha? Kel qizim. Meni qizim, katta qiz bo'lib qoldi. Maktabga chiqsa, o'zim chiroyli-chiroyli kiyimlardan olib beraman. Oh,
yo'ldan qochinglar. Kayfiyatim yo'q o'zi. Alloh, to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi. Leyla, seni deb yutqizdim. Ha, foling to'g'riligiga ishonishmadimi? Ha-da. Kecha anu Sadbar apenga o'zingiz yaxshi xotin emas degandim. Bir kun eringizni boshiga yetadi deb aytgandim, ha? Ishonmay meni rasa urishib bergandi. Mana aytganim bo'ldi oxiri. Oy, nima qildi? Nima qildi? O'zini eri bilan uydan qochib ketgan ekan. Ko'lashib ichib, rulga o'tirib olib, avtohalokatga uchrashibdi. Ana o'lsin. O'sha voqea joyida o'lgan. Nasim mert o'lgan. Eri og'ir ahvolda reanimatsiyada yotganmish. Rosta shunaqa bo'ptimi? Meni gapimga quloq solmagandi. Mana nima bo'ldi? Men to'g'ri aytdim. Ke, senga ham bir pol ochib qo'yay, a? Qo'ysang-chi. Lekin meni follarim juda ham to'g'ri chiqadi. Qarab tur, qani qara. Vah. Seni baxtli kunlaring kelyapti, aylanay. Sen mana shu bozorda bir yigitni uchratasan. Bir-biringizni sevib qolasizlar. Sevgi bo'ladi, muhabbat, hey, muhabbat. Suraj huwa matam. Jani chalne laga. Kulma. Asmahi hai. Mat tehra rahi. Muhabbat hai, muhabbat. Choma chom. O'g'illi bo'lasan. Ko'p ko'z yoshlar bo'lar ekan. Ayrilıqlar bo'lar ekan. Muhabbat hay, muhabbat bo'lgandan keyin bo'ladi-da. Aytmasang ham bilaman, ayriqda yuribman haliya. Voy, yaxshi gaping bormi? Qo'ysang-chi. Shuncha gapni men devorga gapirdim. Boshqalarga falochasan. Hali yoniga qaytib keladi. Hali baxtli ham qiladi. Ey! Ha, buni qo'y. Bitta qo'shiqdan bo'lsin. Bitta shoxdan. Kecha yangisidan tayyorlagandim. Haja mari kan diya sang diya kan miya kan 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 har mari kan diya rang diya sang diya kan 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 qarsagilarni chalinglar chaqchi bo'lmasa 5000 dan bermaysizlarmi To'g'risini aytsam, siz bilan gaplashmoqchi emasdim. Qarasam, har kuni bozorda o'ralashib yuribsiz. Keyin, mayli, gapirsam gapira qolay dedim. Yaxshi qildingiz-da, opa. O'zi, asl kasbingiz nima? Tikuvchilikka o'qiganman. Biroz vaqt bir sexda ham ishladim. Turmushga chiqqanimdan keyin qaynonam qo'ymadi. Uyda o'tirdim. Oilangiz, turmush o'rtog'ingiz, bolalaringiz haqida gapirib bering. Sizga aytsam, 2 nafar farzandim bor. Erim aslida yomon odam emas edilar. Qaynonam bilan qaynotam tinchlik bermaganlardan keyin meni o'zlari bilan shaharga olib keldilar. Biz tinchgina yashab yurgan edik.
Ha, Bahtar xorma. Ye, salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Bo'lib qoldi. Azgina qoldi aka. Bo'lmasa men xo'jayinni oldik kirib. Bo'ldi aka, tushunarli. Bir to'la tugatib qo'yay. Ha, Marat aka? Kutib qolmadingizmi? Yo, yo, yo. Ketdingmi? Ketdik, ketdik. Mana buni berib yuborishdi. Aka, bu kelishilgan puldan ancha kam-ku. Shuncha berib yuborishdi. Men aldamasam kerak. Aka, menga pul zarur edi. Pul hammaga zarur. Yaxshi emasda kelishilgandan keyin berish kerak edi, aka. Yur, boshqa joyga borishimiz kerak. Ish bor. Yur. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Bolalar qani? Bolalar uyda o'ynab o'tiribdi. Namuncha kechki qoldingiz? Ozroq Marat akani kutib qoldim. Uyni egasidan pulni olish kerak edi. Ha. Ovqat tayyor edi. Siz bolalarga qarab turing, men yugurib borib non olib kelaman. Bo'ldi, uyodan bolalar. Ha, o'tiribdi uyda. Nonga pul bermadingiz-ku? Ha, aytgandek. Mana. Voy. Voy. Bu nima bo'ladi? Bitta nonga ham yetmaydi-ku. Nimaga yetmaydi? Bugundan boshlab buxonka yeymiz. Yetadi. Buxonka jig'ildonni qaynatadi-ku, ey. Hamma yeyapti, biz ham yeymiz. Ha, uyda kolbasa ham qolmagan, sariyog' ham qolmagan. Onasi, hozir ishlarim yurishmay turibdi. Ro'zg'ordan tejamasak bo'lmaydi. Ertaga ijara pulini berishimiz kerak. Kolbasani o'rniga ana oyim yuborgan narsalardan berib tur. Voy. Oyim yuborgan narsalardan berib turmush. Non bilan olma qoqiymizmi? Ko'p gapiryapsan-da, bor nonga chiqib kel undan ko'ra. Onam jo'natgan narsani yeb tur. Onam jo'natgan narsani yeb tur. Turshay bilan olma qoqi jo'natishsa. Voy, Gulshodaxon. Qalaysiz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Qalaysiz, Gulshodaxon? Yaxshimisiz? Rahmat. Tuzumisiz? Umid opa, kolleyni pulini shu hafta beraman degandingiz. Gulshodaxon, ming bor uzr. Pulim yig'olmadim-da. Xudo xohlasa-chi, yig'ib olib, yana ikki hafta qilib bersam maylimi? Sabr qilib turing. Sabr qiling. Qachongacha sabr qilish mumkin, opa? Uy ro'zg'or bor, bola chaqa bor. Puliz bo'lmasa nima qilardingiz olib? Boshqasiga agar sotganimda ikki martalab pulini chiqazib olgan bo'lardim. Matolarni ham kundan kunga narx oshib ketyapti. Gulshodaxon, xafa bo'lmang singlim. Ozgina yig'ib olay. Xudo xohlasa-chi, keyin foizi bilan qilib beraman. Nima? Siz meni foiz bilan ishlaydi deb o'ylayapsizmi? Ha, mayli. Yosh bolalaringizni hurmati deb shu hafta ham kutaman. Faqat shu haftadan qolmasin, xo'p? Xo'p, xo'p, xo'p. Mayli, rahmat sizga. Sog' bo'ling, Gulshodaxon. Sog' bo'ling, xo'p. Assalomu alaykum, amaki. Bitta buxonka berib yuboring. Buxonka qolmagandi-ya. Voy, qolmadimi? Yo'q. Ertaga bo'ladi. Ertaga. Mayli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum aka. Va alaykum. Magazinga kirdim, buxonka tugab qopti-da. Ikkita nonni nasiyaga bera olmaysizmi? Nonni nasiyaga bera olmayman-da. Bilasiz, gaz, svetga pul to'laymiz. O'shanga to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Shuni temir daftaringizga yozib qo'ysiz bo'ladi-ku. Yo, temir daftaram to'g'risi to'li bo'ldi. Uzr, bera olmayman-da. To'g'ri tushuning, kinay. Qizim olib qol. O'g'lim, ishtahang yo'qmi? Ol. Nonga qo'shib yegin. Hozir oying ham kelib qoladi. Tabiiy ofatlar uchun ajratilgan maxsus ariqchi yo'lakchalarining suv bilan to'lib qolish natijasida sel xavfi yuzaga kelgan. Sel xavfidan esa mana bu adirlik o'pirilib tushgan. Mana, pulis. Non olib kelmadingmi?
Magazinda non qolmabdi. Uydan chiqib ketganingga qancha bo'ldi? Ko'chada gap sotib yurgansan-a? Borguningcha non ham qolmagan. Yo'lda ketayotib qo'shnimiz Gulshodaxonni ko'rib qoldim. Undan nasiyaga ko'ylak olgandim. Pulini bermaganimga bir oy bo'ldi. Ko'ylak, ko'ylak, qachon to'yasan ko'ylakka? Men uyoqda ish qidirib qiynalib ketayotgan bo'lsam, sen bo'lsang topgan pulimni taqinchoq ko'ylagingga sarf qilasan. Ay, minnat qilmang. Koshki taqinchoqlarim tilladan bo'lsa, alam qilmasdi shuni. Ha, men ham yoshman. Yaxshi kiyingim keladi, o'ynab kulgim keladi. Nima, hozir o'ynab kulmayapsanmi hozir? Qishloqda tong sahardan turarding, sigir sog'arding, tatlik qilarding, hovlilarni supurarding. Bu yurtda nima ish qilyapsan? Bir mahal ovqat qilasan yoki qilmaysan shuni? Shuni ishlayapsanmi? Boshingda qaynanang, qaynatang bo'lmasa, bilganingni qilib mazza qilib shaharni o'rtasida yashayapsan-ku. Kelib-kelib sizga dardimmi, gapirdimmi? Toba qil. Ovqatingizni chaqqa-chaqqa yeylachi. Bo'la xotestiz. Ich. Yotib uxlash kerak, kech bo'ldi. Yemisanmi? Tur, yemasang. Qizim o'tir, ovqatingni ye. Tur joyingdan. Bor, o'zing boraver. Qizim, ola qol, ovqatingni ol. O'g'lim, ola qol. Jonga tegib ketdi-yu bu hayot, nuqul. Yetishmovchilik. Ya? Voy, qurumsoq. Siziqni. Ha, o'g'lingizdan, nevaralaringizdan hech qanday xavotir olmang, yaxshimiz. Bo'sh bo'lmasa kartoshka bor-ku, kartoshka qo'rsang bo'ladi-ku. Bilasan, ishdan tartib kelaman har kun. Qurumsoq, cho'ntagida xemir yo'q er bilan yashagandan ko'ra ketganim yaxshi. Ikki dunyoda ham ketmayman sendagi kelinni. Ichimizni qizib bitasan. Bunday o'g'limni qamatib yubording. Kecha kelmadingda. Rossiya bo'ldi-da o'zi ham janjal. Voy. Mana shu qildimi janjal ishda. Davolashni birinchi etapdan o'tib oldik. U bu kimdan qarz olib turing? Hozir. Men keyinroq to'g'irlab jo'natib boraman. Xo'pmi? Nuqul o'tirishadi. O'zi bilan o'tirishdan boshqa hech narsani bilmaydi.